Iye. Nima taqib olgansan, o'g'lim? Kekon kimniki u? Olinanchi. Azimjonniki, akankimi? Hı? Akang qayerdan olib ketdi buni? Toshdan oldi. Toshkentdan olib keldi. Ha. Sen endi shu mikrofonchani taqib uyda kechasanmi? Ha. Yo'q. De, uzoqdan turib yana bitta gapir qani, keyin eshitaylik. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, sakkiz. Qayerda o'rgatding? Men? Sanashni qayerdan o'rganding? Bog'chadami? Bog'cha bilan bunday sipayaga o'tib ketaman. Kel. Kel qani, kel, qani. Endi olim, kel qani, kel. Yaqinroq ketan. Ehe, mikrofoning zo'r ekan-ku. Endi shu mikrofon bilan video olasanmi? Qani, kel. Ha? Bog'chadan o'rgandingmi sanashni, o'g'lim? Hı? Qani, to'xta, qani, kel endi o'chirib. Xayr qil. Xayr, xayr.